Assalomu alaykum akalar, yaxshimisizlar, opalar? Mana kanalimiz kuzatuvchilari. Navbatdagi darvozamiz o'rnadi, xudo xolasa. Hamza koltsevoyga o'rnadi Lolaga. Eniga 2.70, 2.54, bo'yiga 3,5 metr darvozamiz. Kalitkamiz bu yoqda edi. Kalitkamizdan sostenalari mana, xudo xolasa o'ta go'zal. Kimgadir mana bunaqa ertaga sirkulasi desa, sirkulasi qo'yib beramiz, guluxoy yopiq desa, guluxoy qo'yib beramiz. Mana bu yerda bitta, bu yerda bitta, bu yerda bitta, mana 3 ta, 3 ta qozoq bu tomonda, oyog'ini ostida 2 chiroyli qilib qilib beramiz. Mana kimga kerak bo'lsa 97 335 35 45 nomeriga telefon qilaverasizlar. O'zimiz o'lchaymiz, o'zimiz yasaymiz, o'zimiz kraska qilib bir qo'l. Undan bunga, undan undan o'tilmaydi bizga.